Rossiyaning Ukrainaga bosqini o'limlar va gumanitar inqiroz bilan chegaralanmaydi. Bu urush global maydonda ham iqtisodiy muammolarga sabab bo'lmoqda. Ukraina Yevropada eng katta maydonga ega. Iqtisodi qudratli bo'lmasa-da, global savdoda muhim rol o'ynaydi. Mahsuldor tuprog'i bilan Ukraina Yevropaning non savati deyiladi. Bug'doy eksporti bo'yicha dunyoda 5-chi o'rinda. Kunga boqar yog'ining 46% eksporti Ukraina ulushiga to'g'ri keladi. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari asosan janubga yetkaziladi. Indoneziya va Livan Ukraina g'allasi bilan oziq-ovqat ta'minotini amalga oshiradi. Ukraina minerallarga boy davlat. 15 milliard dollarlik kon sanoati bilan temir eksporti bo'yicha 5-chi, titan eksporti bo'yicha 4-chi o'rinda. Dunyoda 70% neon va 40% kripton Ukrainadan olinadi. Bu ikki modda mikrochiplar uchun muhim. Ushbu minerallar taqchilligi texnologiyaga aloqador sanoatni ham izdan chiqarmoqda. Ukrainaga hujum oqibatida Rossiyaning o'z iqtisodi zarar ko'rmoqda. Quruqlikning 6dan 1 qismini egallagan Rossiya global bozorda katta rol o'ynaydi. Bug'doy eksporti bo'yicha 1-chi o'rinda. Turkiya, Misr va Bangladesh rus g'allasiga qaram. Rossiya konchiligi olmos, platinum, oltin va kumush qazib olish bo'yicha yetakchi o'rinlarda. Yeri nodir elementlarga boy. Rossiya tabiiy gaz eksporti bo'yicha 1-chi, neft eksporti bo'yicha 2-chi o'rinda. Germaniya Rossiya gaziga qaram. Rossiya Ukrainaga bosqini tufayli sanksiyalar bilan yuzlashar ekan, global maydonda taqchillik va qimmatchilik yuzaga kelmoqda. Siyosiy va iqtisodiy aloqalarni yangi o'zanga solish, muqobil bozor va manbalarni topish ham uzoq vaqt talab qiladi. Joriy vaziyat qayta tiklanadigan energiyaga o'tishni tezlashtirishi mumkin. G'arb Rossiyaga energetik qaramlikni to'xtatish payida. Jahon hamjamiyati agressiv Rossiya hukumatini izolyatsiya qilishga urinar ekan, global iqtisodni tebratishga qiynalmoqda.